ketdi da. Siz aytayotgan ulamolaringiz u kim birovni kofir deb, birovni musulmon deyishga haqqi yo'q. Sizningcha shunaqa. Qodiyoniylik va unga mansub bo'lishning hukmi. Eng oxirgi suyqaslardan bittasi Taqiy Usmoniyga bo'ldi. To'tta mototsiklda kelib, Kalashnikov bilan ya'ni magazinni bo'shatib olishdi. Yondagi telefonni aytib. Siz o'zingizga ishonasizmi? Ishonaman. Sizga bir Rossiyada, o'tgan O'zbekistonda emas, Qirg'izistonda emas, Rossiyada bitta strecha organizatsiya qilsam kela olasizmi? Siz shuni yodlashga jurg'ushda ekansiz, normal ekan. Sher? Ha, sher o'qidikmi biz? O'zingizda ham bir o'zingizni bir erkaklik, g'ururingiz, o'zingizni bir fikringiz degan narsa bormi sizda? G'urur degan narsa bormi, g'urur? G'urur o'zbekchasiga nima degani? Menga gapdan ushamaysiz, gapdan ushamasdan, gapdan ushash bo'lsa, mana bu yerdan chiqaylikda, addenni chiqib, addenni gaplashamiz. Bo'pti, keling Toshkentga. Toshkentga men bora olmayman. Nima bo'ldi? Duh yetmayaptimi? Erkaklik qatta qoldi. Erkaklik qatta qoldi, g'urur qatta qoldi. Hamiyat qani? 12-28 profili siz ochibdan. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. Ben Abror Muhtor Ali'de savalım vardı. Ben Ahmet'im ben. Hop. Uç'tan ben. Kırgızistan'dan ben. Hı hı. Hazır bundan bir 15 minit, 20 minit ayeti ötülük etti. Bunlar suikast uyuşturadı. Tam'dan yıkılıp şüktü. Uzları boynuna uğradı. Kayıptan olanı yaptı bu gaplar. Savol shu mu? Ha, hozircha shu, shunga savol javob bering, keyin yana beraman savol. Bular ishonchli xabarlardan olinyapti. Sizning ishonchli xabarlaringiz Qirg'izistondami? Yo, faqat Qirg'izistonga aloqador gap emas u. Qirg'izistonda ham bor bu gaplar. Hozir Qirg'izistonda endi paydo bo'lib qoldinglar sizlar. Bu butun dunyoda bor. Bütün dünyada suikast qilingan, bu asli boshi Hindistonda boshlagan. Shu mana shu Ahmadiy jamoalariga qarshi turishlik salohiyati bor ulamolar deyarli barchasi suikastga uchragan. Qamalgan, quvilgan va hatto ko'plari shu masalada ya'ni yaxshilik o'zini maqsadiga erishgan. Eng oxirgi suikastlardan bittasi Taqiy Usmoniyga bo'ldi. To'tta mototsiklda kelib, Kalashnikov bilan ya'ni magazinni bo'shatib olishdi. Yondagi telexnetor o'ldi. Bular e'tiborli xabarlar, bular Ahmadiy jamoasini o'zini fikriy dunyoqarashi o'ta zaif bahs maydonida, madaniy bahsda ikkinchi qarshi tarafni eshitib mantiqiy xulosa qiladigan aqliy salohiyatga ega emas. Bularni qo'llab-quvvatlab turilibdi. Bularni qasdan olib kirilyapti. Siz ulardanmisiz, ulardan emasmisiz bilmayman. Siz shu Ahmadiy jamoasi menga mantiqan to'g'ri deb ergashayotgan bo'lsangiz, aldangan odamsiz. Siz haqingizda yaxshi gumonimiz shu. Yo'q, vazifador odam bo'lsangiz, unda sizga ilmiy bahsning manfaati yo'q. Siz bahona boshqalarni manfaatlantiramiz. Siz Ahmadiy bo'lsangiz, ilmiy bahs bilan Ahmadiylikni bizga isbotlab bering. U suyuqaslar to'g'risidagi gaplarni men ehtimol deb gapirdim. Qirg'izistondan menga lichkamga bir bola yozdi. Men shularga aloqador edim, bularni ichida yurgan edim. Aka, bular o'ta xavfli odamlar. Men shunaqa xabarlar bor dedi, bir qancha xabarlar turibdi menda. Men bu ehtimollarni aytyapman. Boshqa joyda real hodisalar. Real suyuqastlar bor. Sizga yozgan bo'lishi mumkin. Sizga yozmagan yo'q, domla deyolmayman. U yozgan odamlarni ham nima sababdan sizga yozganini ham bilaman men. Ha, demak bor gap ekan. Mavzuga o'ting endi. Yo, endi u bor gap ekan emas. Yo, yozgan odamni gapini ehtimol deb gapiryapman. Gapingiz yolg'on, deb sizning gapingiz inkor qilmayapman. Yo, yolg'on gapirmayman men. Men yolg'on gapirmayman.
Hindistan'da Laknavi Laknavi ulamalarını, Deybandi ulamalarını Angliya mustamlakası davrida qirilgan Ahmadiylarga yo'l berilgan. Bo'ldi, xo'p, siz hozir mana shu dindor dinsizda 6000 ta odam eshitib turibdi-da? Ya 6000 ta emas. 252 ta odam eshitib turibdi hozir. Yo, 6000 ta dan oshiq odam bor-da o'zi bunda. Ha, bu yerda 6000 ta endi ertaga, ertaga 252 ta odam eshitib turibdi, xo'sh bo'pti mana. Shuncha odam hozir sizning gapingizga ishonib turibdi-da. Ha, u ishonishlik majburiyati yo'q. Men gapimni isbotlab beraman. Beribki isbotlab berib kelyapman shu kuncha. G'iyos bilan biz manaqa gaplashsak ham, anaqa gaplashsak ham g'iyos bizga yo'li yo'q dedingiz-a? Nima degan u? G'iyosni bizga nimasi yo'q dedingiz-a? Dalili yo'q bo'lyapti dedingiz-da boya. Yo, to'chni gapimni gapiring. Siz o'zingizga ishonasizmi? Ishonaman. Sizga bir Rossiyada, o'tgan O'zbekistonda emas, Qirg'izistonda emas. Rossiyada bitta strecha organizovat qilsam kela olasizmi? Men dunyoni xohlagan joyga bora olaman. Lekin men gap eshting. Lekin sizdan ko'ra muhimroq ishlarim bor meni. Sizga o'xshagan, ya'ni sizlarni biz o'ta ahamiyatli odam deb bilmaymiz. Ahmadiy jamoasini musulmon deb bilmaydi u ulamolar. Islom ulamolari Ahmadiy jamoasini dindan. O'zingiz fikringiz ayting. O'zimni fikrim emas, sizga ulamolarning fikrini o'qib beraman hozir. Siz ulamolar demas, siz o'zingizni ayting deb o'zingizga javob bering. Men o'zimni gapimni gapirmayman islom haqida gapirayotganda. Men islom haqida gapirayotganda har doim san'atga suyanaman. Xo'sh. Xo'sh. Kim kofir, kim kofir emas, kim musulmon emasligini Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytib qo'yib ketdi-da. Siz aytayotgan ulamolaringiz u kim birovni kofir deb, birovni musulmon deyishga haqqi yo'q. Sizningcha shunaqa. Qodiyoniylik va unga mansub bo'lishning hukmi. Allohga hamd va Rasulullohga U zotning oilalari sahobalarga hamda hidoyat bilan ularga ergashgan hidoyatkanlarga salotu salomlar bo'lsin. Va ba'd. Fiqhi akademiya majlisi qodiyoniylik firqasi mavzusini o'rtaga qo'ydi. Bu toifa Hindistonda o'tgan asr, milodiy 19-asrda paydo bo'lgan. Bularni yana Ahmadiylar deb ham nomlanadi. Majlis Ularning aqidalarini o'rganib chiqdi. Bu dinga da'vat qilib, uni tahsis etgan milodiy 1000 ovozni o'chirib turing shu kishini keyin ochasiz. Bu dinga da'vat qilib, uni tahsis etgan milodiy 1876-yilda tug'ilgan Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniydir. U o'zini vahiy nozil bo'layotgan nabiy, tushishi va'da qilingan masih deb da'vo qilgan. Yana uning da'vosiga ko'ra, islom dinining payg'ambari Sayyidimiz Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi va sallam bilan nubuvat oxiriga yetmagan deydi ham da'vosida. Vaholanki musulmonlarning aqidasiga ko'ra, u zot sallallohu alayhi va sallamning nubuvatlari bilan payg'ambarlik to'xtagan. Bu xususda Qur'oni azimushan va sunnati nabaviyda ochiq-oydin dalillar kelgan. Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniyning gumonicha unga 10 mingdan ortiq oyat vahiy qilingan. Uni kim yolg'onchiga chiqarsa kofir bo'ladi. Musulmonlar uchun Qodiyonni haj qilishlik vojibdir, chunki u Makka va Madina kabi muqaddas shahardir. Qur'oni Karimda go'yoki Qodiyon shahri Masjidul Aqso nomi bilan nomlangan emish. Bularning barchasi Mirzo G'ulom Ahmadiyning Barohinu Ahmadiyya, ya'ni Ahmadiylarning dalillari nomi bilan nashr qilingan kitobida va Tabligh nomi bilan nashr qilgan risolasida ochiq-oydin aytilgan. Robitatul Olamiyya akademiya majlisida uning xalifasi va o'g'li Mirzo Bashiriddin ibn G'ulom Ahmad Qodiyoniyning so'zlari hamda bayonotlari ko'rib chiqildi. Uning
Oyna Sadoqat nomli kitobida quyidagilar bor. Har bir musulmon eshitgan yoki eshitmagan bo'lsa ham tushishi va'da qilingan masihga, ya'ni otasi Mirzo G'ulomga bay'at qilmasa kofir bo'lib islomdan chiqadi. Oyna Sadoqat 35-sahifa. Yana Qodiyoniylarning gazetasi Fazil da otasi G'ulom Ahmadning o'zidan hikoya qilib keltiradi. G'ulom Ahmad shunday deydi: biz musulmonlarga har bir narsada Allohda, Rasulda, Qur'onda, namozda, ro'zada, hajda va zakotda xilof qilamiz. Biz bilan ular o'rtasida bularning barchasida javhariy xilof mavjud. Fazil gazetasi 30-iyul soni 1931-yil milodiy. Yana ushbu gazetaning o'zida 3-chi mujalladda quyidagi matnni keltiradi. Darhaqiqat Mirzo bu payg'ambar Muhammaddir. Inzorul xilofa kitobi 12-sahifa. Qur'oni Karimdagi İsa alayhissalom nomidan hikoya qilingan oyatdagi ma'no uning gumonicha shunga dalolat qilar emish. İsa ibn Maryam: ey Bani İsrail, albatta men o'zimdan oldin kelgan Tavrotni tasdiqlash va mendan keyin keluvchi Ahmad ismli rasulning bashoratini berish uchun Alloh sizlarga yuborgan rasulman deganini esla. Sof surasi 6-oyatni dalil qilib Ahmad manman deyapti. İsa alayhissalom aytgan. Majlisda yana ishonchli musulmon ulamolarning Qodiyoniy Ahmadi toifasining islomdan tamomila chiqqanligini bayon qilib nashr qilingan maqola va kitoblari o'rganildi. Ularga binoan iqlimiy parlament majlisi Pokiston davlatidagi shimoliy hudud bo'lganlari uchun 1974-yilda barcha a'zolari ijmosi bilan qaror qabul qildi. Unga ko'ra Pokiston vatandoshlari orasidagi ozchilikni tashkil qiluvchi Qodiyoniylar firqasi musulmon emas. So'ngra yana vataniy jamiyat, ya'ni barcha bo'lganlar uchun umumiy Pokistoniy ummat majlisida barcha a'zolar ijmosiga muvofiq ozchilikni tashkil qiluvchi Qodiyoniylar firqasi musulmon emas. Ularning ushbu aqidalariga Mirzo G'ulom Ahmadning kitoblaridan ochiq oydin matnlar bilan sobit bo'lgan narsalar ham qo'shiladi. Uning Hindistondagi ingliz hukumatiga qaratilgan risolasida jihodni harom qilishni e'lon qilib, shu hukumatdan qo'llab-quvvatlashni umidida jihod fikrini yo'qqa chiqargan. Bu bilan esa musulmonlarning qalblarini Hindistondagi mustamlakachi ingliz hukumatı uchun ixlos qilishga burmoqchi bo'lgan. Chunki uning fikricha ayrim johil musulmonlar o'zlariga din qilib olishgan jihod fikri ularni inglizlarga ixlos qilishdan qaytaradi. Ushbu munosabat bilan o'zining Shahodatul Qur'on 6-bosma 17-sahifa kitobida quyidagi matnni keltiradi: men mo'minman. Qachon mening ergashuvchilarim ortib, ularning soni ko'paysa, jihod qiluvchi mo'minlar kamayadi. Chunki mening Masih va Mahdi ekanligimga iymon keltirish jihodni inkor etishni lozim qiladi. Ustoz Nadaviyning Robitta nashr risolasiga qarang, 25-sahifa. Imom Nadaviy bularni dalilini shunda keltirgan. Fiqhi akademiya ushbu hujjatlar va boshqa ko'plab ishonchli ma'lumotlarni atroflicha o'rganib chiqib, Qodiyoniylarning aqidalari, kelib chiqish asoslari va musulmonlar aqidalarini buzish hamda ularni o'z e'tiqodlaridan tamoman burib yuborish yo'lidagi xatarli maqsadlarining ochiq-oydin ekanini e'tiborga olib, majlisdagi barcha a'zolar ijmosi bilan qaror qabul qiladi. Qaror: Qodiyoniylar, yana Ahmadiylar deb nomlanuvchilarning aqidalari islomdan tamomila tashqariga chiqqan aqida deb e'tibor qilinadi.
Şu e'tiqodni qabul qiluvchilar islomdan yuz o'girgan murtad kofirlardir. Ularning o'zlarini musulmon ahlidan deb ko'rsatishlari aldov va adashtirish uchundir. Ya'ni missionerlik. Yuqorida aytdim buni. Fiqhi akademiya majlisi musulmon hukumatlar, ulamolar, yozuvchilar, mutafakkirlar, da'vatchilar va boshqa barcha musulmon ummatiga dunyoning har yerida ularga qarshi turishlari vojib ekanini e'lon qiladi. Tavfiq Allohdandir. Rais, ya'ni kimlar qatnashgan, a'zolar, imzolar bor. Saudiya Arabistoni mamlakatida Oliy qozilar majlisi raisi Abdulloh ibn Humayt. Rais noibi Robitatul Olamul Islomiyning bosh kotibi Muhammad Ali Al-Harkon. A'zolar Abdul Aziz Abdulloh ibn Baz. 2-chi Muhammad Mahmud Savvof. 3-chi Solih ibn Usaymin. 4-chi Muhammad ibn Abdulloh As-Sabil. 5-chi Muhammad Roshid Qabboni. 6-chi Mustafa Zarqo. 7-chi Muhammad Roshidi. 8-chi Abdul Quddus Al-Hoshimi An-Nadawi. 9-chi Abu Bakr Jumi. Men tarjimonman buni. Bu qarori tarjima qilib qo'yganman. Maqola bu tarjimani Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh menga berganlar. Tarjima qiling deganlar qilganman. Shayx bu tarjimani tagga yozyaptilar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf. Mulohaza. Bu qaror bugungi kunda ham biz uchun juda muhimdir. Ba'zi kallasi ayniganlar aynan ushbu firqaning zalolatiga duchor bo'ldilar. Ahmadiylar nomi ila odamlarning boshini aylantirishga urindilar. Barcha kishilarimiz ushbu qaror bilan yaqindan tanishib, qodiyoniylarning zalolatidan yiroqda bo'lsinlar. O'z ta'sir doirasidagilarni ham bularning fitnasidan ogohlantirsinlar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh. Bularni kofir deyatgan Abror Muxtor Ali emas. Bütün dünya Müslüman ulamalarının rabitede yığılıp, karar kabul kılıp, urganıp, çıkıp, ahırda etken gepleri bu. Şunerli bugün bu sekere. Şimdi açın o kişini. Yani bu gepini okup erişten közlegen maksadım, bu gep beni gepim emesliğine et yapmam. Ben din hakkında gepirerken ben şahsi gepimini almayın. Kıyamatta ben cevap vermeyeyim ben şahsım gepimi alıp ben erigeşkellerge. Shariat bo'yicha ulamolarga san'atga suyanib gapirar ekanmiz, unda omonatni sizga yetkazayotgan bo'lamiz. Oching 12:28. Ochdim 12:28 mikrofoni ochiq. Shir yodlashga juda usta ekansiz, domla, lekin. Shir? Ha, shir o'qidikmi biz? O'zingizda ham bir o'zingizni bir erkaklik, g'ururingiz, o'zingizni bir fikringiz degan narsa bormi sizda? G'urur degan narsa bormi? G'urur. G'urur o'zbekchasiga nima degani? Menga gapdan ushamaysiz, gapdan ushamasdan, gapdan ushash bo'lsa, mana bu yerdan chiqaylikda, abdenni chiqing, abdenni gaplashamiz. Bo'pti, keling Toshkentga. Toshkentga men bora olmayman. Nima bo'ldi? Duh yetmayaptimi? Erkeklik katta kaldı. Erkeklik katta kaldı. Gurur katta kaldı. Hamiyet kanı. Buna kadar iş asan da. Buna kadar iş asan. Siz de beni çakırdım. Ben sizge organizavat kılaman dedim. Desem siz ait değil. Sizler ahamiyetsiz adam sizler. Sizler de oldularge boramıyım ben. Benim işim var dedi. Doğru mu? Boramıyım ben demedim. Koşmayın. Lübboycaya boramayın. Lekin arzımaydıgın adam sizler. Hani arzimaydigan odamimiz ekan, siz uchun biz musulmonmasmiz ekan. Men uchun emas, o'qib berdim sizga. Men uchun emas. Butun dunyo musulmon ulamolarining ittifoqi bilan Ahmadiy jamoasi kofirdir, murtaddir, dindan chiqqan. Ular G'ulom Ahmad Qodiyoniyga, G'ulom Ahmad, G'ulom Ahmad Qodiyoniyga payg'ambarlik da'vosi bilan iymon keltirganlar, dindan chiqqan. Din masalasida shaxsiy fikr o'tmaydi.
Biz sanatga suyunamiz. İbn Sirin aytganlar as-sanadu minad din. Dindan gapirayotgan sanat bilan gapiradi. O'zidan gapirgan odam ahli bid'at bo'ladi. Dinni payg'ambar gapiradi. Dinni Alloh vahiy qilgan. Allohning vahiysi turganda, Rasulullohning sunnati turganda shaxsiy abrorning gapi nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Otvorish kerak abrorning gapini. Shariatning gapini biz gapiramiz. Sizlar dinda shaxsiy gapingiz bormi? Deb savol berishingizdan o'zidan ko'rinib turibdi. Qaysi tomonda nima ishlar bilan mashg'ulligingiz? Sizni demak ilmiy ma'noda anaqangiz yo'q. Estelichimi nima ish bilan mashg'ulman ekan? Shaxsiy fikrimizni so'rash bilan mashg'ulsiz. Men shaxsiy fikringizni so'rash bilan mashg'ul emasman. Men sizni erkakligingizni bilmoqchi edim, bo'ldi. Menga boshqa narsangiz kerak emas. Men siz chiqib g'arillab gapiryapsiz-ku. Gar dünyanın libo çekesi göremem de. Dünyanın libo çekesi keledigen adam şimdi keledi. Siz... Göremem de. Siz... Halbuki etkenim yok. Özbekistan izge yok. Dünyanın bu çekesi ki bu çekesi ki göremem demedim sizge. Siz ettiniz menge. Siz gülüm edin. Ben göremeyim Özbekistan'a desem. Koç yapsın mı? Kanı gurur diyapsız. Ben sizge gurur doğrusu da. Sizi gurur istedim mi? Gurur Arapça sözde. وَلَا يَغُرَّنَّكَ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ deydi Allah Ta'ala. Gurur şeytanda bo'ladi. Gurur aldanish. Gurur sizde var. Siz, bende gurur yok. Harakat kılaman gururdan uzara yürüşlükke. Bu bir. İkinci de. İkinci de. Erkeklik hakkıda kuyaşını, kündüzü, çırak bilen kıdırılmaydı. Erkek meydanda turuptu. Abrar Muhtar namı bilen. Siz 12-28 bo'lib turibsiz. 12-28. Buni kodini chiqarsa, K nuqta T bo'lib chiqishingiz ham mumkin. Erkaklik haqida mutlaqo siz gapirmang. Ilmiy bahsga kirib, men Qodiyoniyman, Ahmadiyman deyapsiz. Siz erkakmisan deyapti menga. Meni erkakligimni kimgadir isbotlashim ehtiyojim yo'q unga. Zotan erkakman men. Maydonda turibman. Bor mu zo'ring deyapman. Kel gaplashamiz deyapman. U g'iyos deganingiz kirdida 10 soat bahs qildik. 10 soat. Bi isbatil makani lahu degan gapni ana laysa bi isbatil makani lahu degan Imom Maturidiy jumla bor. Shuni o'qiyapti-da sizga o'xshagan lo'xlarni aldayapti. Aytayaptiki, mana mana shu yerda aytayaptiki, bu varofi'uka degani varofi'uka ilayya o'zimga ko'taraman degani bu Isoga makon isbot qilish ma'nosida emas deb tarjima qilyapti. Isoga makon isbot qilish ma'nosida emas deyapti. Mana aytayapmanki, bu yerda Iso haqida gap yo'q. Bu yerda Alloh haqida gap bor. Rafi'uka ilayya degani Isoni osmonga ko'tardi. Bu degani Alloh osmonda degani emas. Chunki mujassimalar Alloh osmonda deydi. Ya'ni jismi bilan osmonda deydi, makon isbot qiladi. Hada laysa bi isbatil makani lahu. Allohga makon isbot qilish bobidan emas bu. Desam, shundoq gapni aylantirdi-da, keyingi kunda o'sha joyi men o'rgatgan dars bilan aytibdi. Lekin tan olmayapti. Yana mendan bahsdan qochyapsiz deydi. Qana qilib qochaman? Men qatga qochaman? Uni guruhida bahs qilyapmiz. Men uni uyiga kirib borib bahs qilyapman, menga qochyapsan deydi. Seni uyingda o'tiribman ki. Qaqa qochaman men. Erkakmisan deb qo'yadi. Abror Muxtor Ali erkak, gapiga javob beradi. Lekin 12-28 erkak emas. Nimaga? 12-28 degan erkak yo'q dunyoda. O'zini suratini ko'rsata olmaydi. Organizovat qilamanmish. Nima? Paparoza misan san? Organizovat qilasan. Yoki mamaroza misan? Duhun yese kel Toshkentga. Mabodo tashqariga chiqsam bor, yaqinda Rossiyaga borsam, kela olasanmi? Yuzma-yuz gaplashamiz. Lekin sallarni quvib yurmaymanki, o 12-28. Sallarni quvib yuradigan bo'lsam, umrim harib quvib yurishman o'tib ketib qoladi. Umrimni bunga sarflamoqchi emasman. Kar-kar qiyotgan sallar kimligimni tanimaydi deyapsan-da 12-28 qo'yib olgansan. Ismingni ahvolni qara. Dadang 12-28 deb nom qo'yganmi senga?
Dadang 12-28 deb nom qo'ymaganki, ahvolingni qara, sen erkaklik haqida gapirmasan. İbrahim Muvahid sakrayapti, klaviatura orqasida. O'zbekistondan libboy joyga chiq, Qozog'istonga chiq, palon joyga, Dubayga kel deyapti. Nima deyapti? Yo'lkirayni men ko'taraman deyapti. Men aytayapman, yo, men senga o'xshagan xaribni orqasidan quvib yurmayman, lekin men garantiya beraman, libboy joyga boraman, chiqaman, e'lon qilaman, lokatsiyamni tashayman, kela olmaysan dedim. Kela oldimi? Kela oldimi? Endi kirib iddada o'tir, Ibrohim Muvahid. 12-28 sizga ham shu gap. Gaplarimni og'ir olmaysiz. Sizni farzandingiz, sizni ota 12-28 deyishligini kuting endi. Xo'p. Keyingiga beramiz. Savol bergan ilmiy savol beringlar, birodarlar. Shubhaylar bo'lsa, ilmiy madaniy suhbat qilaylik. Qochadigan joy yo'q. Gaplarimizni isbotlab beramiz. Xo'p.